O'lsang kim yig'laydi? 51-bob. Yangi siqib tayyorlangan meva sharbati ich. Tanovul qilayotgan taomlaringiz sizning kayfiyatingizga ham, fikrlaringiz tiniqligiga ham bevosita ta'sir ko'rsatadi. Shu sababli ham qadim donishmandlar faqat yengil ovqatlar bilan kifoyalanishgan. Donishmandlar me'yoridan ortiq iste'mol qilingan taom ular uzoq vaqt mobaynida tirishib tirmashib erishgan fikrlar sokinligini buzishini, bu esa hayotning asl mohiyati haqidagi mushohadalarga xalaqit berishini tushunishgan. Agar sizda qimmat sport avtomobili bo'lsa, tabiiyki, unga yuqori sifatli benzin boshqasini ravo ko'rmaysiz. Chunki boshqalari mashinaning yurish sifatini buzadi. Shunday ekan, nima uchun siz o'z tanangizni sifati birinchi navdan past mahsulotlar bilan to'yintirasiz? Axir jismingizning yurish ko'rsatkichlari siz uchun muhimroq-ku. Zararli taomlarni yana ko'p miqdorda iste'mol qilish bu aslida sog'liqqa shikast yetkazish, o'z kuchingizni bekorga sarflash, o'z ong shuringizning to'laqonli ishlashga yo'l qo'ymaslik degani. Agar siz har bir yog'li tushlik uchun rag'bat hamda ishlab chiqarish darajasi pasayishi bilan to'lov to'lashingizni tushunib yetgan bo'lsangiz, shuning o'zi ovqat tanovuli borasidagi odatlaringiz ustida ish boshlash uchun tashlangan birinchi qadam bo'ladi. Sizga ham jismoniy, ham ruhiy quvvat ato etadigan bir samarali usul bilan o'rtoqlashishim mumkin. Har kuni yangi siqib tayyorlangan meva sharbatidan iching. Uyimizdagi oshxonada menga ham ko'p yillik hayot, ham ko'p yillik yoz ato etgan sevimli ro'zg'or qurilmam, sharbat siqich turadi. Sharbat siqichga pul sarflash va keyin yangi siqilgan meva sharbati hayotni qanday yaxshilashni baholash oqillarning ishi. Zero siz yolg'iz o'zingiz tayyorlashingiz mumkin bo'lgan sharbatlar hayratda qoldiradigan darajada shirin. Men har kuni ishga ketish oldidan ichilgan bir stakan olma, qulpnayli yoki apelsin uzumli sharbat bois o'zimni qanday yaxshi his qilishimni tasvirlab ham bera olmayman. Bu mavzudagi eng yaxshi kitob esa Jay Cordishning Sharbat odamning sharbat qudratidir. Mazkur kitobda Cordish keltirib o'tadigan sharbat tayyorlash retseptlari ishonchingizni to'la oqlaydi.